Buxoroda nikohdan oldin tibbiy ko'rikdan o'tmasdan shar'iy nikoh qurganlar orasida OIV infeksiyasi aniqlandi. Bu haqda Buxoro viloyat OIVga qarshi kurashish markazida joriy yilning o'tgan oyligi davomida kasallanish holatlari haqida berilgan hisobotda ma'lum qilindi. Mingdan ziyod holatda to'ydan keyin tibbiy ko'rikdan o'tish holatlari kuzatilgan. Natijada ikkita nikohlanuvchilarimizda OIV infeksiyasi aniqlangan. Bular shar'iy nikoh bilan avvaldan turmush qurib, qonuniy nikohdan o'tmasdan kasallikni bir-biriga yuqtirish holati aniqlandi. Ikki oilaning 4 a'zosi va bu zanjir yana davom etishini hisobga oladigan bo'lsak, sog'lik uchun befarqlik naqadar jiddiy oqibatlarga olib kelishini his etish qiyin emas. Shu sabab ham nikohdan oldin tibbiy ko'rikning majburiyligi belgilangani ham bejiz emas. Hayot uchun xavfli kasalliklarning oldini olishda bunday ko'riklarning ahamiyatini targ'ib etish dolzarb masalalardan biri. Buxoro shahar 4-inson oilaviy poliklinikasi xodimlari ham o'z hududidagi nikohlanayotgan va nikoh yoshiga yetgan fuqarolar bilan nikohdan oldingi tibbiy ko'rik ahamiyati haqida targ'ibotlarni kuchaytirmoqda. Menimcha nikohdan oldingi tibbiy ko'rikdan o'tish bu shu yosh kelin kuyovlarga foydasi juda katta deb o'ylayman. Chunki har tomonlama tekshirilsa yaxshi bo'ladi. Chunki ba'zi bir yuqumli kasalliklarni oldini olish yoki yuqumli kasalliklarni farqini bilish, chunki ular yosh bo'lganligi sababli ko'rik tanlovidan o'tsa kelajakda o'zi uchun foydali deb o'ylayman. Ahamiyati juda katta. Bo'lajak bolalar uchun foydali, o'zlari uchun foydali, sog'liklari uchun foydali deb o'ylayman. Farzandlaringizni doim shunga o'rgatib kelasizmi? Ikkita qizimni turmushga kelib berganman. Xudoga shukr, ikkalasini ham o'zim etib tibbiy ko'rikdan kuyovlarni o'tkazganman. Xudoga shukr, ikkalasi ham baxtli. 4 ta nevaram bor. Oilalarning mustahkamligini ta'minlash, oilada sog'lom muhitni yaratish, irsiy kasalliklar va turli xil nuqsonli kasalliklar bilan tug'iladigan bolalarni oldini olish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining qaroriga muvofiq barcha 50 yoshgacha bo'lgan barcha fuqarolar nikoh oldi tibbiy ko'rikdan o'tishga majburdirlar. Nikoh oldi tibbiy ko'rigi 5 ta yo'nalish bo'yicha olib boriladi. Bular ruhiy, narkologik, sil, zaxm, ya'ni sifilis kasalligi hamda OIV infeksiyasi bo'yicha tekshirish olib boriladi. Sog'lom ota-ona sog'lom kelajak demakdir. Shunday ekan, har bir tibbiy madaniyati yuksak shaxs o'z sog'ligini doimiy nazoratda ushlasa, uzoq va baxtli hayot kechirishiga zamin yaratgan bo'ladi.